Hammani qiziqtiradigan bitta savol bor. U prezident ham charcharmikan? Charchaganlarni kimdan, nimadan kuchoqladilar? Men charchamayapman-ku sizlarchi. Mana bugun Farg'onani ham ko'rdik, Farg'onaga ham rejalar katta qildik. Mana shu rejalarimizni tagida bitta narsa inson qadri. Inson. Mana shu joylarda yurib, o'zgarishlarni ko'rib, mana salgina o'zgarish bo'layapti. Odamlar ko'zi o'zgaryapti, faqat o'sha kuch beradi.